Assalomu alaykum azizlar, siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar biz bir nuqtada uchrashamiz, uchrashdik. Bugun gul keldi, bahor keldi, gulbahor keldi. Assalomu alaykum gulbahor opa. Assalomu alaykum. Kayfiyatlaringiz yaxshi. Xursandman. Qarang, haqiqatan gulsiz, bahorsiz mana shu milliy an'analarimizga sodiq qolgan oldi. Mana shu elementda element. Shu elementda hamma gapda. Atlas chiroyligini qarasizchi bu. Bilasiz men bir yo'q deganda 70 yillik atlas. Men shunaqa qirib o'tirsangiz ham g'ijim bo'lmaydi. Toza shoyi deydi shu paytdaligi. Shunaqa toza ipakdan nima bo'lgan atlas. Shu sharfini olib yuraman. Bu menga istalik. Gulbahor opa, siz uzoq yillardan beri milliy san'atdasiz. O'sha tomonida maqom qirolichasi desak ham bo'ladi. Shu ma'noda kelib chiqadigan bo'lsak, istaysizmi yo'qmi, baribir ana shu milliylikka sadoqatingiz o'zgacha va hech ham shu odatingizga xiyonat qilmaysiz. Bunga e'tibor beramiz har doim va bugun mana shu an'analarni saqlab qolish uchun yoshlar hayotida nima qilish kerak deb o'ylaysiz? Qisqa maslahatingiz. Avvalambor hammani Navro'z bayrami bilan chin yuragimdan tabriklayman. Mana shu intervyu albatta bu boshqacharoq intervyular ham bo'lish kerak. Bu ham shu bir intervyudan oldingi bir debochadir deb bilaman. Bilasizmi, hamma savol berish osonda, javob berish ham qiyin. Hamma men bo'la olmaydi desam maqtangan bo'laman. Lekin rostdan ham hamma men bo'la olmaydi. Tosh kelsa kemirib, suv kelsa simirib, sabr qilish boshqa, sabr libosini kiyish boshqacha. Nimalarni ko'rmaysiz? Lekin o'zingizni shaxsiyatingiz uchun o'zingizni o'tga cho'qib, shallaqlik qilsangiz bo'ladi. Lekin biz ana shu milliy san'atimizni mana shu yo'lga mani yuragi bilan mana shu yo'lga boshlagan ustozlarim. Avvalambor ota-onam joylari jannatda bo'lsa, ana shu ota-onamning musiqiy didlari mani shu darajalarga olib kelgan va ana shu ustozlarim ijrolarini aytganingizdan keyin sahnaga chiqib boshqacha yo'lga yura olmaysiz. Shunaqa bir katta narsani aytganingizdan keyin o'zingizni chapga o'nga tashlasangiz, ha, shu ham shuda deydi. O'sha darajaga erishganingizdan keyin hech qanaqa kibrsiz shu yo'lni olib yurish juda qiyin. O'ta qiyin. U hali sizni olib yoq o't borishadi. Tan olish xohlashmaydi. Lekin baribir chidaysiz. Chidash to'g'ri ma'noda chidaysiz. Dugonangiz, endi hamkasbingiz deb aytaman, Yulduz Xonovani san'at haqida shunday gapi bor. San'atni non yeyish uchun temirdan tishlar kerak deydi. Siz nima deysiz mana shu san'atni noni haqida? Endi san'atni nonida birinchi o'rinda hammadan uni alohida bo'lish niyatim yo'q. Eng birinchi o'zini kasbiga sadoqat, ustozlarni hurmat. Sizga yo'l ko'rsatgan, bir kun bo'lsa ham sizga yo'l ko'rsatgan insonni borida ham, yo'g'ida ham, iloji bo'lsa yo'g'ida ko'proq yo'qlab, shunaqa ularni yo'qlasangiz, sizni Alloh ishlaringizni yana nima qiladi. Endi u temirdan tishi u degani u to'y bilan sahnani yoki bo'lmasam o'sha nima deydi bir kollektivda ishlash juda katta farqi bor. Kollektivga ishga kelganingizda ustozlar o'tiradi, o'z-o'zidan tarbiyasiz bo'lsangiz ham assalomu alaykum deganingizda qo'lingizni ko'ksingizga qo'yib xonaga kirsangiz bu tarafda ustozlar bu yoqda o'z-o'zingizdan nima deydi odob, axloq, iffat bo'ladi. Men ham o'zimga yarasha nimalarim bor. Hayotda bir sho'xchiman, birov bilan shaddodcha gaplashaman. So'kish degan ma'nosini gapirishim mumkin. Hamma masalan Gulbahor unaqadir, bunaqadir. Men jahl qilsam, sozandalarimni so'kaman. Qo'ling sinib qolganmi, to'g'ri chal. Qalbing bilan chalki, men qalb bilan aytaman deyishim mumkin. Lekin uni shaxsiyatiga tegmayman. Lekin ustozlarimni borida, yo'g'ida hurmat qilaman. Ana shu san'atdagi ham bor yo'g'iga chidaganmiz. Lekin haligi yo'q narsalarda o'smaganim uchun menga sal yod ko'rinadi, lekin ana shu o'rtacha darajada bo'lsa ham o'shalarga qanoat qilib, chunki san'atimizni o'zi milliy san'atimiz shuna kamtar-ku. Uni haligi qilib bo'lmaydi. Elay qilib bo'lishi uchun. Aksar san'atkorlar pulni juda yaxshi ko'radi va juda ko'pchilik aynan san'atni pulga, o'shuncha biznesdan shu. Ayniqsa hozir shunaqa yana. Ayniqsa hozirgi paytda pulni juda ham yaxshi ko'radi va shu ko'proq pul topish uchun san'atga kiryapti. Siz uchun pul nima? Pul albatta hammaga kerak. Men ham hozirgi holatda, hozirgi sharoitda qo'shiqlar qilmaymiz emas. To'g'ri, boshqalarga o'xshab har 2 kunda qo'shiq yoza olmasmiz. Yoki bastakorlar qo'ynimiz deydi bo'lmas. Plagiatdan ancha uzoqda yuramiz, lekin
kliplar olgim keladi meni ham chiroyli qo'shiqlarim bor. Lekin qo'lim kalta deya olmayman. Qanaqadir sharoit to'g'ri kelmaydi. Yoki vaqt soati to'g'ri kelmaydi-da. Haligi o'zingizni o'tga cho'qqur, mana shou biznes bilan teng kelaman deb belingizni sindirib qo'yishdan ko'ra, el hurmatida yurib, o'sha xalqqa xizmat qilgan salbalarroq. To'g'ri, lekin haligi hazil bor. Oylikdan kelsa boylik, turmuş bo'lar chiroyli deb. Ota-onalarimiz shunaqa nima qilishgan, oylik olishganda ham onasi bu oyligimizga agar xaladinga olsak, keyingisiga qizlarimizga bir narsa olib berarmiz deb plan bilan bo'lgan. Ana shu oilada sadoqat, tarbiya, mehr bo'lgan. Shu narsa bo'lgan. Endi ularda ularga biz o'xshamaymiz. Biz darhol hamma narsani birga olish, hamma narsamiz bo'lish kerak. Lekin hamma narsa me'yorda. Hech kimdan kam emasmiz. Hamma narsa bor. Uyimiz 3 qavat bo'lmasa 1 qavatdir. Bu yaxshi. Hammasi joyida. Rahmat. Ko'p hamkasblaringiz qaysi ma'noda sizdan qo'rqadi, achiqligingizdan qo'rqadi. Balki bu haqiqatni yaxshi ko'rganingizdandir, adolatni istashingizdandir. Hozir munosabatingiz qanaqa mana Gulsanam Mamazaitova deylik. U qizga munosabatim hech qachon ham yomon bo'lmagan. O'sha haligi Ahmad Yassaviyni qo'shuvlarini aytib yurganda to'y hashamlarida ko'rardim. Bir o'g'il bolaga o'xshab shunaqa bir hazlashib Michael Jacksonga o'xshab ketasan deb qo'yardim-da. Rayhon bilan Jukelor Michael Jacksonni jestlariga o'xshatardim. Meni mayli, bizda bir paytlar qo'shiq aytib raqsga tushganda laparchiladirdi. Hozir laparchitsiz xafa bo'lishadi. Mana yulduzlar ham o'ynab aytadi-ku. O'ynab aytsa shunaqa deyishardi. Endi hozir laparchitsiz jahllar chiqadi, biz estrada xonandalar deydi. Endi Gulsanam Mamazoitovaga u safarda ham to'g'ri kelgandi. Gapim noto'g'ri tushungan. Mani u juda ham qattiq xafa ham qilmagan, qiziqtirmaydi ham. Mani aytganman savolda. Man ana shu sahnalarga, nufuzli sahnalarga yurtimni madh etib, o'sha final talashilgan paytlar bo'lganmi? Shunaqa chiqib turgan bo'lsa-da, O'zbekiston bir narsa, bir narsa yerda bo'lsang, osmonga olib chiqaman, osmonda bo'lsang, yerga olib chiqaman degandan keyin to'yga borib, shunday chalsang, ovozingdan taniyman degan qo'shuvni men aytmagan bo'lardim dedim. Shu bilan u qizimiz sal noto'g'ri tushundimi? Menga to'rtlik ham yozishdi. Shunda yozdim, javob qaytarishim mumkin edim. Mayli, menga to'rtlik yozganmisiz, hali sizga ashorlar yozishadi. Lekin men shu muhabbat bilan kelganda 2011-yilda Gulsanamga telefon qilib, Gulsanam kelgin, sen muhabbat qilmay, juda ashulayni yaxshi ko'rar ekanlar deb nima qilyam. U qizga nisbatan hech narsam yo'q. Hozir munosabatingiz. Ko'rganda salom alik qilmaydi. No menga u baribir salom alik yo'q. Shu burun mana shu aytganman, ha, hali hamma narsa joyiga tushadi. O'sha zamon-zamonlarda taniganimda uni xafa qilgan qo'shiqchilar bo'lgan paytida aytardim-da, "A nimaga unaqa deysan? Bu yaxshi qo'shiqchi, bir kun sahnaga chiqatsam, degan joylarida bir ko'ynini qanaqadir olgan joylarim bo'lgan. O'sha maqomga kelgan paytlarda ham konsertni ham bitirsa, shu maqomga bizga kelsa yaxshi bo'lar degan nimalarim bo'lgan. Uni hech ham ovoziga yoki san'ati har kimga berilgan. O'sha jarangdor ovoz bor, u maqomda u ovoz kerak bo'larmidi, yo'qmidi uni bilmayman. Hozir endi yo'nalish boshqa-ku. Shuning uchun mayli uni ham o'sha nimaga Xudoga bir yozgan nimasi bor ekan, qaysidir darajagacha chiqdi. Unvonlarni baland unvonlar olgandi. Lekin u unvonlarni olib yurish uchun bilasizmi? 40 ga kirmasdan hamma narsani ishlatib qo'ysangiz, 50 ga kirguncha nima ish qilasiz? Mani shu ko'p o'ylatadi. Shu yoshlarli o'zini har ko'chaga uraveradi. Har kuni internetda bir nimalar chiqarsa aytaman. Ular hozir 35-40 yoshdan o'zini shunchalar reklama qilib ursa, 50 yoshga kirganda bilarmi bola? Shu narsa. Lekin bir xil paytdagi internetda asosan yoshlar o'tiradi. Ular tushunmaydi. Ha, Gulbahor Irqulov o'zi kim? Gulsanam undan kuchli yoki Yulduzdan Gulsanam kuchli deydi. Yo'q. Kuchliligi o'ziga. Menga o'xshab o'sha yoshi 60 ga kirganda, 60 dan sal oshganda ham xalq o'rtasida yurib bir kollektivim bor-da. 40 necha yildan beri ishlayman, bitta ishdan kiraman. Biror marta o'zim haqimda zamichani olmaganman. Kollektivimga mehribonman. Hozirgi yoshlarimizni ham yaxshi ko'raman. Men kelsam ular xursand bo'ladi, kim kelmasa ustoz kelmadingiz deydi. Bu men uchun baxt. Kollektivda ustozdan ham bir marta zamichani olmay ishlashlik bu butun umringiz davomida. Bu baxt. Odamlar hozir 40 ga kirmay, kerak bo'lmay qolyapti san'atda. Chunki hamma narsa tezlashib ketgan. Shuning uchun meni Gulsanamga bu gapim bilan u menga kelib gapirsin, bilan yarashib ketaman degan ma'nodamiz. U bilan urushga arzi degan gap emas. Bizning ustozlar nima kuylarga solishmagan.
lekin mehr bilan, lekin men shu gapni aytganman. Shunday chalib aytgan ashulasitsam, uni ular yana u paytdagi qirida yurgan paytlari ketdigimi shunday chalib yana aytamiz dedi boshqa odam bo'lganda. Gulbahor opa endi shunaqa bo'lganda dirdi. Lekin uni hech ham san'atiga anaqa emasmi shu O'zbekiston haqidagi bitta-ikkita aytgan shulari yoqadi. Chunki Anor Nazarov birinchi qo'shiqlarini bizaga yozganmisam, Yasar Razoqova bilan. Keyingilarida yomon ashula aytmadi, ularga ham Ozod ikkalovga, Ozodbek ikkalovga yomon qo'shiqlar aytishmadi ular. Gulbahor opa uzoq yillardan beri jonli ijro etasiz, jonli ijroda kuylaysiz va jonli ijro nimaligini tushunasiz. Yulduz Turdiyevaning ijrosi ko'proq qadim Yulduz Usmonovanikimi? Jonli ijroda ikkalovi ikki xil ovoz. Sizga qaysi biri ko'proq yoqadi? Mana hozir qo'ysak, kimni ko'proq eshitasiz? Tenor alt deysiz. Nu men eshitish qanaqa? Men masalan shu Yulduz Usmonovani ham zamon-zamonlarda eshitardim. U bilan ham bir nimam yo'q. Bir insonda nima bo'ladi? Qanaqa desamki, men o'sha davralariga taklif qilgan paytida borganman, hurmatini qilganman. Hech qachon u bilan urushib narsa talashmaganman. Uni yo'liga kirish menga qiziq bo'lmagan, men kerak bo'lsa undan oldin sahnaga chiqqanman. Sahnaga qaysi ma'noda o'sha odamlarga sal bo'lsa ham tanilganman. Demoqchimanki, shou biznes to'y yuradigan, tez yurar bilan sekingina yuradigan odamlarni solishtirish o'zi bir ahmoqlik deb bilaman. Endi Yulduz Usmonovani o'sha bir xil eski videolarini qo'yishadi, katta shulalar aytganlarini. Endi ovoz jarangdor bo'lgan chiroyli qo'shiqlarni aytgan, uni tan olish kerak. Lekin endi hozirgi kundagi repertuarlarni men tushunmayman. Men har doim aytganman, kamida bir 200-300 qo'shiq plagiat bilaman. Uni hammasini o'zim uchun bilaman. Mayli, uni meni bilishim sizga qiziq emasdir. O'sha soladi, yur, ketdik, birga degan qo'shiqlar yoki bo'lmasa o'sha do'stga zor bo'lgan kunim degan qo'shiqlarimiz Ferzi Teyfur etat namano Bulent Ersoylarni qo'shuvlar. Endi u paytda ular uni bilmas edi. U paytda Bulent Ersoyli bizga oqib kirishdan oldin u paytda Ibrahim Tatlisas hali kirmasdi, lekin plastinkalar bo'lardi. Ferzi Teyfur degan. Mana uyimda hozir ham bor shu plastinka. Shunda Bulent Ersoylni qo'shuvlari bor o'sha. Takror hayotimga girma degan qo'shig'i bor. Takror hayotimga girma. Daradan dan daradan dan daradan dan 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 degandan keyin opaniki boshladi. Dunyo, dunyo bir kam misol. Yaxshi qo'shuvdan ilhomlangandir. Prosta aytaman, buni bilish uchun nima kerak? Yoki Zeki Miranni qo'shuvlar. O'ylashmasam maqom aytib yurib chochirmayda qilib. Zeki Miran deysizmi? Emir Seyman turk xonandalarini juda yaxshi ko'rganman. Juda ko'pchiligi bilan ko'rishganman. Tarkan bilan ko'rishganman. Men yaxshi ko'rardim shu, biladingiz. Hayotimda o'sha afg'on qo'shiqchisi Ahmad Zoir qo'shiqlarini men o'sha 30-40tacha qo'shiqni aytganda, hali hech kim tojikcha buna qo'shiqlar aytmasdi. O'sha Aypodsho Qurbon, Xolidilam, Oshiqam, Oshiqku. Endi ularni to'y uchun emas, ovozimga tushgani uchun, o'sha ovozimda ozgina ingliziy bir nimalar bo'lgani uchun o'sha Aypodsho Qurbon dodas g'amitan hoy dilbe دل بی تو با جان اومد وقت است که بازایی ای پادشایی خوبان دو بیتردم شنقه یخش کرردم اینچه قصولانه بولده که شنقه لیکه شو بلن برگلیده هم از نهید بگم نگیدم اقوم ننهیدسم هلیگی جایزگی ات خوز بایده تو پلان کمدم شنقه جایم یوترم sarhoqlarni aytganda boshqacha anaqaga kiraman. Juda obrazga kirishga ustaman. Shuning uchun ular bilan do'st, dushman emas biz. Biz hammamiz bitta zamonni qo'shiqchilarimiz. Lekin menga bir paytda faqat sal ta'sir qiladigan joyi bor. Ko'p intervyularga ko'zim tushib qoladi. Men intervyusini hammasini to'liq ko'rmayman. Faqat palonchilarning qo'shig'i tarixga kiradi yoki deganda bir atrofingizga ham qarab qo'ying degim keladi. Sizdan oldinmi? Bir kun keyinmi? Mayli 3 kun keyin chiqamasam ham, men o'sha 91 yilda karvoning boshlayver, yurt boshlarini aytganimda yonimda birorta mustaqillik haqida qo'shiq aytadigan odam bo'lmagan. Mayli ular ham mehnat qildi, ular ham chiqdi. Mendan zo'r qo'shiqlarni aytgan, lekin tarixda qolmaydi degan gaplarga qo'shilmayman. 96 yilda o'sha Bibi xonimlarni aytdim. Mayli uni garchi endi davlatmi kimdir tan olishni xohlamasa, lekin men aytdim o'sha Bibi xonimlarni. Qaro etsam
Sminni kim yüzi yüzi kara olgay asırlar uz tıdın kaytip davranayım tivrata dursan i amirim sahip kuran davranayım tivrata dursan. Şuna koşuladı, yani şuna kaydı. Hemen sana ispatla bu mıydı? Mümkün triligizde kadriz geçişmez mümkün. Ben hazır, cüde kop kanandala muhakeme deyiz. Triligide tuyda talaştı. Yani ülkenden ki yine talaş var. O da onun mirası ülke tekişliydi. Çünkü man deyişten, narodaman, mağuliman halk kaldı da. Sanat, milli sanat da aldı da man yüzüm yarım. Şuna bir Gülbahar Opa'lar en zor sanat görken. Ben bu kuzatası bana kuzatarken siz. Anne. Ama uzun mahde ediyor. Yok. Kuzatışkan haka. Ben onu kuzatıp onu bu zor demeyim mi? Ulan ne mi hakla vattı da bilemem. Zor bugün de Şeral Coray'ı bir zordurdum. Kamal'dan Hakim bir zordurdum. Artık da canı bir zordurdum. Bana boşluk koyduyuz. Bana bana matabe karagen de siz cüdükü ustaz görgen ve onların ortası da en kete sadakatini Şeral Coray'ı nispeten bildirgen siz. Va ko'p kuzataman Shiroy Jo'rayev haqida bironta bir nohaq gap ketib qolsa yoki nimadir gap ketib qolsa albatta kuyinasiz. Buni juda ko'pchilik biladi. Shiroy Jo'rayev tirikligida ham sizga munosabati boshqacha edi, hurmat qilardi. Shaxsan o'zim ham birinchi marta guvoh bo'lganman. Va ko'p narsalarni bilasiz. Shiroy Jo'rayev hayoti bilan, ijodi bilan bog'liq narsalar. Mana ayrim ma'lumotlarga qaraganda Ortiq Otajonov bilan munosabatlari juda go'zal bo'lgan. Kamoldar Hakim bilan. Yana qaysi ustozlar bilan? Ko'p. Ko'p, aha. Men nobodo agar gapim nima bo'lsa, uzr so'rash ma'nosida emas. Hozir intervyularli bo'lib, intervyu qilish uchun, odamlarning fikrini bilish uchun, odamlar hali sarloqaga kirmasdan o'sha nimasidan olib fikr bildirishga nima qilganda, men ko'zim tushdi rostini. Jasur sizga to'g'risini aytaman. Ozodbek Nazarbekovni agarda biz hozir minglab aytmasak, Shiroy Jo'rayev 5 yildan keyin unutadi degan gapi, mumkin men xato tushundigandirman, lekin men bitta gap aytaman. Bugun o'tirganda ham gaplashdik siz bilan. Uzoqdan kelmoqchiman. Mamurjon Zoqov o'g'li san'atkormi? Mukarramat Rumboyevani farzandi raqqosami? Tavakkal Qodirov o'g'li san'atkormi? Nima jon qulabdilar? Qaysi o'g'li qaysi sahnani egalladi, qaysi qizi? Yana boshqa Kamoldin akam farzand san'atkormi? Ortiq akam farzandlari bo'lsa, Ortiq aka bo'la olmadi-yu. Ular shu otasining ruhi uchun shogirdlar yurdi. Yoki Sher akam. Sherali Jo'rayev hech kim bo'la olmaydi. Farzandlari ham bilishadi buni. Lekin kimmidir Sheralining o'rniga qoldi deyish qaysi vijdondan u odamni tirikligida shuncha gapirishdi. O'lgandan keyin qo'y bo'ldi, o'ldi. Yomon ko'radiganing qutulding. Nima bo'lsa bo'ldi, lekin ulug'langanda ulug'langami? Sherali Jo'rayevchalik 50 dan 60 dan ortiq Navoiy g'azallarini xalqqa yedirib qo'ygan odam bormi? Bitta Bobur Bahor ayyomi deganini aytsin, butun O'zbekiston o'rnidan turib adashmasdan bitta nuqtada aytadi. Bundan ortiq baxt bormi? Navoiy mukofotlarini oldi. Qaysi davlat rahbarlari bo'lgan? Sharof Rashidov paytlardan oldilar uni olib. Xalq artisti ordenlarini birinchi prezidentimiz tarafdan oldilar. Mana Shavkat Akamramon bu yurt boshimiz eng oliy darajadagi o'tganlardagi mana san'at kolleji yana hali xudo xolisa men o'ylaymanki Toshkentda ham boshqa joylar hali shunaqa oliygohlarni Sherali Jo'rayev nomiga beradi. Qanaqa unutadi? Siz vodiyga boring, birorta to'y ularni qo'shig'isiz o'tmaydi. Qaysi oliygohga qaysi student nima topshirmasin, Sherali Jo'rayev qo'shig'idan boshqa narsani tirichilikni bilmaydi. To'g'risini aytish kerak. Sherali Jo'rayevni qo'shig'isiz joy bormi? 5 yilgacha shu ikkita o'g'li aytib tursin, mayli agar avtorskini bergisi kelmasa, aytib tursin, 5 yilgacha xudo poshsho. 5 yilda bu yigitlar ham qaysidir darajaga erishadi. Sherakam ham shunaqa boshlaganlar. Ularni ham o'z holiga qo'yish kerak. Ota bola, ustoz odalar, otasini tarbiyasini olgan, turdisi turgan, o'tirdisi o'tirgan. Aha deb biz ularni shaxsiy hayotiga aralashaversak, yo biz birortamiz tepasida turganmizmi sher ekan, yo bir narsa qilganmizmi? Hamma narsani tushunaman. Men hozir o'sha
o'sha xonandaga ham bir payt rahmim keladi. Nima qilasam bunaqa? Qaysi xonandaga? Botir Qodirov. Botir Qodirov. Masalan, mana Sherak. Mana ko'p haqiqatni bilasiz. Mana Sherak bilan gaplashganmiz bu haqida. Gaplashganman. Men juda necha yillab u insonga hech u savol bermasdim. Mana shu prezidentimiz hamma shu zapret demaymiz. Endi shunaqa deylik. Shu vaqt soati bo'lgan. Erkam sahnaga chiqqan paytlarimda 2018-yil. Zapretdan keyingi payt. Ha, zapret degan so'z menga uncha yoqmaydi. Lekin har narsa be nima bo'lmaydi. Shu behikmat bo'lmaydi. Shuni Sherali Jo'rayev tan olgani uchun men shu odamni yaxshi ko'raman. Hech qachon Rashidov haqida ham yomon gapirmaganlar. Islom Karimov haqida ham. Chunki qaysidir darajada o'zlarini nimadirligini bilardi. Endi ularni hali bizga to'pisini olib ketib, tutib olib urib shunaqa odamlar aytganlar. Men hech qachon ular bilan do'st bo'lganman, ular bilan do'st bo'lishim kimgadir yoqmaydi, bizni ustimizdan fitna qilishdi deganlar. Sherak aka hech qachon ana shu bor ziyoratlar qildilar. Men endi gapirsangiz gap ko'pcha ziyoratlarga borib kelganlarda ham men Islom akam bor ziyorat qildim deganlarda birga borgansizlar. Men yig'lab yorganman. Bo'ladi-ku shunaqa. Endi u bu gapiradiganini qilamiz. Demoqchimanki, vijdonli shunaqa odam. U inson hech kimga nisbatan bir nimalar bo'lmagan. Endi 2018-yilda bir davlat konstitutsiya bayramida o'tiribmiz. Sherali akam rahmatli. Yaqa ketib choy ichib o'tiramiz dedilar. Keyin o'tirdik, shu gaplar boshlangan. Balonchi ekan, u ekan, bu ekan. O'tirdim de. Men hofiz dirdim. Sherali aka demasdim. Yoki Jo'rayev dirdim. Shunaqa odatim. Shu endi bir tanob qo'ya qolmaysizmi? Shuncha gap bu desam. Mayaqa keldi. Men yaxshi bilasan qanaqa hayotim bo'lganini. Men shu bir farzandsiz ayol bilan yashaganman 18 yil. Va ichim muzlab bu so'zi nima bu? Ichim muzlab ketgan ekan. Qanchadir yil. Hasan degan tabib dedi. Qani bu so'zni to'qishingiz mumkin. Hasan degan tabib menga 40 kun shu ilonni yog'iga o'xshagan gapni aytdilar. Ismini pretnisolon nimadir dedilar. Shu suyaklarim qaqshab ketgan ekan muzlab. Meni 40 kun shu davolat dedilar. Ana shu tuzalganimdan keyin men uylanganimda birinchi ko'rgan farzandim 40 yoshimda Shohjahon bo'ldi. Men dedilar. Shunaqa gaplar chiqqan bitasi ani qizingizam deb olib kelganlar bo'lgan. Yana deganda xudoning oldi qo'rqdim. Gumonda bo'ldim dedilar. Qarangda nahotki gumonda bo'lishsiz. Siz u odam kuchliligini tasavvur qilib gumon. Ketma ket Zohir shoh mana singillar. Allohning nimasiga tan berib Alloh hammasi uchun meni kechirgin deb. Mana shu sherikamiz har doim taqvodor bo'lgan. Qaysidir ma'noda u endi o'zi biladi, u inson juda bilimli. Bekorga bilan Shayx Muhammad Sodiq bilan bekorga qorilar boshqalar yaxshi ko'rishmagan. Hamma tomonlama o'zlarini bir nimalari bo'lgan. O'sha hamma narsani ochiq demokratiya deydi, svetli demokratiya. Hamma narsani me'yorida ko'rganlar. Shuning uchun u odamni atroflarida shuna farishtali odamlar ko'p bo'lgan. Demoqchiman deganimda aytganlarki, hammasini tushunaman, lekin shu keyin otasi bo'lsa manchalik bo'lar dedi, bag'rimga bosganman. Jo'rayev bitta men emas bu deganlarda. Keyin hayron nima bunaqa dedilar, tushunmaganman. Ularga haligacha tushunmayman. Lekin hech qanaqa yer ko'rmasdan aytganlar. Yaxshi ashulachi bo'lib aytib yuribdi-ku, ashulasini aytib yuraversin. Nima kerak ortiqcha gap deganlar. Demoqchimanki, Sherali akani bu gapni tan olib yoki nimanidir xato aytib ketishlari oilasi bor mana o'sha hilol xotinlari o'sha kenayigan savol berganman aytganimda menga aytganlar Gulbahor opa Sherali Jo'rayev mendan qo'rqadigan erkak bo'lmagan agar shu palonchi bo'lsa yoki qizi bo'lsa mana shu meni qizim yoki o'g'lim bo'lsa men hech narsa qila olmasdim lekin men so'raganman og'riyotganlarni Sherali aka birorta odam bilan gaplashgingiz kelyaptimi yuragingizda armon bo'lmasin biz sizdan keyin qiynalmaymiz siz ham rufingiz ketsinsa hammasi yaxshi, hech kim bilan ko'rishgim kelmayapti. Bolalarim yonimda o'tirsin degan ekanlar. Bo'ldi, bu gapdan keyin nima kerak bor uni ko'ngli urish? Nima kerak? Men o'xonandagi ham rahmim keladi. Nima qilasan? Nima xohlayapsiz? Nimaga onasini ruhini qiynaydi? Onasi juda mehnatkash, zulqumor, juda ham
bitta ko'z bilan shu bolani boqqanman, tanirdim onasini. Nima kerak? Nimaga kerak? Xo'p, hozir shu palonchini o'g'li bo'lganda u nimani yutardi? Yana bitta narsa. O'ldi shu odam, Xudo rahmatli. 3 kun aza tuta olmadi. Bu bolla kuyib, ko'kragini yerga berib, tamom bo'lganda to'yma to'y yurdi. Otangmi? Otangdek ko'rgan bo'lsang, biz hech kim bo'lmasak ham men qanaqa desam, men o'sha aza ushadi. Bo'ladi-ku qaysidir darajada. Sen shunchalik yaqin ekansan, seni ko'rinishingni o'xshatar ekan, hammalar seni aniq bilganlar, seni shunaqa deb bilishar ekan, sen o'sha yomon yo'lga sovotganlar falonchi ki Xudoning oldida agar sen shu odamni tanogan bo'lsang, seni tanomagan bo'lsa, ki shu odam uchun 40 kun ichida saqla deb aql o'rgatish olmadi, yoki o'zini aqli kirmadimi? 5 ta bolam bor deb maqtanmoqda. 15 ta bola u hozir shunchaki yosh, 2000-3000 dollar olib mehmon qilsa, hali bolalar katta-katta bo'lganda, mana Shoh Jahon, Zohir Shohlar bolaligida bu gaplar yo'q. Mana endi hozir bu gaplarni ko'tarish qanchalar qiyinligini tushunmadi hali. Botirni ham boshida 15 ta bolani joy-joyiga qo'yish kerak bo'lsa, bitta bolangizni joyiga qo'yib, Xudoanda bo'lib, tinchib ketish uchun qancha ishlar qilasiz. Shuning uchun men bu mavzuda gapir juda og'ir men uchun, men lekin oddiy o'zimni gapirmayotganman. Men Sherali Jo'rayev hech qachon yolg'onchi ham deb ayta olmayman. U odam juda bir haqiqati bo'lgan. Nima uchun u gapni aytganlar? Shu gapni menga aytganlari quloğimda jaranglaydi. Shuning uchun bu insonni ruhini tinch qo'yildi. O'z ishlarini qildilar. 60 yil agar u odam 15 yoshdan sahnaga chiqqanman dedilar. Shunda 65 yil bo'lsa, 65 yil xalqqa xizmat qildilar. Och qolib, oshqozonlarini buzib, boshqa bo'lib, farzand ko'raman deb boshqa bo'lib, kimgadir yoqay deb soatlab, 10 soatlab, 5 soatlab og'zidan oq ko'piklari tushib ketguncha ashulalar aytgan. Biz endi shu davralarga borsak, eng qizig'i shuki, bu yerda G'ulomjon Yoqub, bu yerda Sherali Jo'rayev ayol ashulachilar ichida bitaman bular. Keyin ko'payishdik. Demoqchiman, ko'rganman ko'zim bilan ko'p narsalar. Lekin endi biz endi ko'proq to'yni tanlamay, baribir orada borardik-ku, u darajada to'ychi bo'lib ketmadik. Shuning uchun men ham mumkin to'yda yurib boshqa bo'lganda imkoni yo'nalishim o'zgartirib, men ham aqlimni qilar edim demo, lekin endi o'zimga ep ko'rmaganman. Shuning uchun endi Sherali Jo'rayev tinch qo'yaylik. Ketdilar yaqinda. Agar qo'pol bo'lsa 1 yil bo'ladi. Tug'ilgan kunlari 12 aprel. Bir-birimiz tabriklardik. Ular men aprelda tabrikladim, men ular. Endi tinch qo'yaylik. Qo'shiqlari hamma joyda jaranglaydi. Ularsiz Sherali Jo'rayev qo'shiqlarini aytadiganlar bormi desa, yuzlab emas, minglab bor. Hammasi chiqadi. Lekin Ozodbek Nazarbekov ham to'g'ri fikr bildirgandek, qaysi ma'noda? Endi shu ijodini davom ettiraylik. Mayli, bitta ovoz bilan shuncha qalblarga kirdi, lekin biz minglab o'sha bitta ovoz yana. Ha, endi ham shogirdi sifatida shu nimalar chiqsin degan aytmay, yana sizga aytmoqchiman. Mumkinni ko'rib, boshqacha tushunishni ham xohlamayman. Intervyuni o'sha joyini ko'rdim-da, anaqa buzilgandek bo'ldi, lekin o'sha qo'shiqlari tugamasin degan ma'noda. Lekin hozir ham ayniqsa vodiyga, Samarqandga borsangiz ham, nikoh to'ylari bo'lmasa ham, nahor deysizmi, yubileylar deysizmi, sherakani qo'shig'isiz hech qat o'tmaydi. Bunchalar baxt hech kimga berilmagan, to'g'risini tan olish kerak. Sherakani qo'shig'i to'xtab qolgan joyi yo'q. Endi haliga meros deb unaqa deb hammamiz o'zimizni bilsak, agar o'shunchalik merosimiz bo'lsa, madaniy merosimiz bo'lsa, ma'lumam biz ham talasharmidik deyman-da. Gulbahor opa qaysi qo'shig'ini yaxshi ko'rasiz Sherali Jo'rayev? Eng yaxshi ko'rgan. Voy. Eng yaxshi ko'rgan. Eng yaxshisiz. Keling eslaylik shuni. Keling bir shingi eslaymiz. Ha. Esimda bo'lsa, o'sha asta-asta deb aytib beraman, maylimi? Mayli. Ham o'zing yurasan. Ham meni qiynayursan, ham o'zing yig'layursan, ham meni qiynayursan, bilmasmiding nigoranam. Joninga jon payvasta
Bilmez mi diyen nigar ağlayan ay canıya can hayvestem sen gittin asta asta. Rahmat sizge. Endi o adamı ko'p sog'inaman. Alloh yo'lda yaxshi ko'rardim. Qaysi maslahatlaringizda janangizda? Maslahat olmasdim biz. Biz teng gaplashib olardik, lekin odamni zapretdisizlar-ku. Men ham 2007-yildan 2014-yilgacha ezishganda. Lekin men kurashmaganman. Men ham og'ir bo'lganman. Biz ko'p gaplashardik. Sherikani maslahatsiz ham ularni bilimli qo'shiqchiligi uchun hurmat qilish mumkin-da. Lekin ular har doim aytarlar shu sen bilan Mahmud Tojiboyev maqom egallashlaring kerak deb yurardilar. Kerak bo'lsa, mana Abdug'osh aka bilan ham o'rtadagi tushunarsiz gaplarga u ham juda kuchli bastakor. Lekin inson baribir qatadir ozgina nima bo'ladi? Shu ilhom olganini tan olsa bo'ldi dedi, lekin Abdug'osh akani ham yaxshi ko'rardi. Yaxshi san'atkor ich-ichidan yaxshi ko'rardi. Biz ko'p gaplashardik. Ortiq akam bilan yaxshi edilar. Voy, Nurdin akalarni yaxshi ko'rardi. Endi hamma narsali odamni ichida qolib ketar ekanda, shuning uchun men deyman, mana prezidentimiz ularni yana ham yuzaga chiqardilar. Endi tinch qo'yaylik. Yaxshi aytadimmi, yomon aytadimmi? Farzandlari mazza qilib aytib yuraversin. Nima uchun Komoldin akalar shulasini boshqalar buzsa, yoki o'g'illari aytmasa biz ularni oilasiga kirmayapmiz-ku? Mani qo'shig'imni hamma aytsin deydi. Mayli. Aytib yurishibdi-ku, aytaversin kim xohlasa, lekin o'sha o'zini merosi deb bilgan bo'lsa, ularni ham qiynamaylik, o'sha bolalarga shans beraylik, ular undan ko'ra yayrab aytib sherakani olib chiqishsin endi, qo'yib beraylik shularga. Nima uchun ular chiqsa palonchini uning yoniga shunday tiqib qo'yish kerak yoniga, yayrasin, men ham agar otam ashulachi bo'lsa, men ham shunaqa qilardim, bermasdim hech kimga, qaysi ma'noda. Endi agar mendagi qo'shiqchi bo'lib agar meni dunyoga keltirgan bo'lsalar. Men ustozlarimni qo'shig'ini qizg'anaman-ku. Ha ularning otasi-ku, ularni haliga ko'chaga chiqarmay, qushday mamnaqa qanotida quchog'iga haliga hech qatga shamol urib, shamol anaqa bo'ladi, shamollab qoladi, balki mana shunaqa qanotida boqqan bolalarini o'z holiga qo'yinglar. Mayli ularchalik pul topmas haliga yurganchalik, noro topib yursa ham otasini ruhini qo'llab yursin. Ularga yetadi shu. Gulbahor aka Shohjahon juda o'xshab boryapti, ha, otasiga. Ha, o'zini tutishi. Shohjahon imidji. Sherak ham aytdilar, men aytdim. Sen yaxshilab qaragin. Shohjahonning g'uvdasi, bu burunlari xuddi o'zim. Lekin Husno opaligi onasidir dedilar. Lekin rostini ham qarang, do'pi kiyishlari. Shohjahon endaga bug'doy rarro bo'lsa sherak ham bo'lsa. En sherak ham u paytda qiyinchiliklar bo'lgan. Hozirgidek bunaqa imij kiyimlar bo'lmagan, keyin sherakam kostyumlarni keng-keng kiyganlar. Hazirlar sherakga, mana hozir aytaman 2016mi, shundan keyin bir 3-4 yilcha chiroyli bo'lib ketdilar. Kep hayzli bo'lib ketdingiz, boshqacha bo'lib o'zgarib ketdingiz dirdimda sherakamgina keyin. Ha endi mana bizga ham nima deydi, qo'shiqlarimizni xalq tan olgan sari endi mana nur kirayotgandir deb qo'yardilar. Shunaqa Allohni ko'zi tegmasin deganidek. Endi xullas, men bitta narsani bilaman. Agar Sherali Jo'rayev bittada kasal bo'lib, bugun eshitdingizmi Sherali Jo'rayev o'lib qopti deganda, men o'ylaymanki, butun O'zbekiston oyoqqa turardi. Lekin Alloh shunday qildiki, sevgan bandasini aldab, dard berib olib ketdi. Lekin ana shu dard berganini ham ana nima bo'ldi oxiri deb hech ham gapirishga haqqimiz yo'q. Sherali Jo'rayevning har bitta yaratgan asarlari, ayniqsa muzikasidan ham so'zlari, uni ijro etadigan, uni mag'zini chaqishi, Navoiyni ijro etganda xuddi Navoiyni yonida turgandek bo'lib ketishlari bu hammamizga o'rnak. Men Sherali Jo'rayevning qo'shiqlarini shu maqom ansamblimizda Xudo xolisa Abdug'osh aka bilan bir maslahatlashib, mana Ozodbek Nazarbekov qo'shiqlarini papori qildik, o'sha bir soatlik juda keldi, o'zi xursand bo'ldi. Sherali Jo'rayevning qo'shiqlarini ikkita farzandlarini qo'shib, bitta qo'shig'ini yoqtirgandan kirib, Ozodbek Nazarbekov qaysi qo'shiqlarini papori qildi? Juda ko'p qo'shiqlarini oldi, 20 ta qo'shig'ini oldi. Vazir bo'lgani uchunmi? Yo'q. Endi shu
Abdug'oshmaki shuni xohlar, shu Ozodbek Nazarbekovni. Qarangki, masalan, o'sha Majnun to'lgan qo'shig'i bor, qo'shiqlarning o'rtasiga o'zimizning milliy yo'ldagi nimalarni ko'prik deydi, qo'shib hammamiz aytdik o'sha qo'shiqlarni, ozgina. Masalan, Ozodbekdan bitta ayting. Yo'q, biz nimalarimiz aytishdi xonanda. Biz hali o'rtasidagi ko'prik, masalan. Ha, tushundim. Haligi milliy joylarni sizlar aytgansiz. Haligi nima joyani qo'shig'ini yaxshi aytdi, xushnud edi. Men o'zimga ham o'zi turkchaga o'xshaydi o'sha. Atrofingda men sarson, chiroylisan, hammadan deganlarni bolalar aytdi-da. O'sha aynaki haligi bir nima shu qo'shiqlarni o'pishida qo'shilib aytdik. Endi shu Sherali Jo'rayev, Komol Drakimov shuna papurilar bo'lgan ansamblimizda shunaqa ustozlarning qo'shiqlarini maqom ansambli ijro etsa, men o'ylayman, ana o'shanda Sherali Jo'rayev minglab emas, million bo'lmasa ham minglab odamlar hamma ijro etadi. Rahmat. Gulbahor opa, Madaniyat vazirligidan rozimisiz bugungi ishlardan? Va agar rozi bo'lmasangiz, qaysi jihatlarida va qanday maslahatlar berasiz? Muammo bor joyda yechimini ham ko'rsata olishimiz kerak. Endi ular mendan maslahat so'ramasa kerak-ku, lekin fikrimni aytishga haqqim bor, lekin men bitta narsa nimaki, ularning ham boshlig'i avval ko'p, san'atkor ko'p. Nima ko'p? Haligi men shuncha yil xizmat qildim deb boradiganlar ko'p. Yana bir narsalar ko'p, lekin haligi san'atda ham sug'urta deydi, sog'liqqa sug'urta deydi, lekin ana shu ustoz shogird an'analari yo'q bo'lib ketmasa. Prezidentimiz har chiqishlarida, maqom deganlarida biz xursand bo'lamizdi. Lekin maqomimizni o'sha darajaga chiqish uchun biz vazirlikdan baribir kutamiz. Nima maslahat berasiz? Sizlar mana maslahat qanaqa, mana aytdilarki, maqom ansambli Yusra Jabiy nomidagi maqom ansamblini chet ellarga safari haqida dedilar. Mana shu xohlayman, ansamblimiz bekam ko'z 47 sozanda xonanda bo'lsa, shunda 7tasi ham dekretda u yo'q bo'lsa, shu 40tasi qaysidir davlatga borib, xuddi orkestr borgandek sahnalarni to'ldirib, shu chiroyli kostyumlarda millatimizning g'ururini bir ko'rsatsak-ku. Mayli, estrada o'z yo'lida yurursin, lekin milliy ikkita bo'lsin, ikkita yo'nalish bo'lsin, opera zo'r yuribdi. Shu milliy yo'nalish bilan estrada shu bir-biriga bir devor deb tursin, hali o'rtadagi chanzi, manzi, ko'chib gulli, sariq gulli, oq kemalar yo'q bo'lib ketadi. O'z-o'zidan hamma uyaladi. Ortiqcha mayda qo'shiqlar aytishga bilasizmi? Shunaqa bo'lishimiz kerak edi, devor bo'lishimiz. Bizda devor yo'q. Devor bo'lsa ham ursa tushib ketadi edi. Hamma o'z bilan o'zi ovora, tirichilik deymiz. Lekin to'y bilan sahnani aralashtirmasak yaxshi. Va men maslahatim, endi meni gapim bilan bo'lmaydi. Biroq aytishim mumkin, endi o'zi yosh qotda bo'lib, endi bizga qolganda dedi-yu. Mayli qanaqa bo'lgan taqdirda ham fonogramma qaysidir darajada yo'q bo'lsa, juda bo'lmasa to'ylarda fonogrammalar bo'lmasa, yo'q deganda to'yxonada da bir 5-6ta emas, 10-10ta milliy qo'shiqlar aytasiz, shu milliy xonandalarni ham jalb qilishsa. Mana hozir to'ylar muborak bilsangiz, to'yxonalarga borsangiz, to'ylar muborak, tanovar, boshqa bir to'rtta shuni aytishga milliy yo'nalish kirdi. Juda bo'lmasa, shunaqa narsalar bo'lsa, biz agar hozir milliyligimizni qaysidir ma'noda yo'qotib qo'ysak, buni keyin tera olmaymiz, misqollab ham. Bizning milliy musiqamiz o'ta boy, uni biz uni yo'qotib qo'ysak bo'lmaydi. Ustozlar hammasi bizga qoldirib ketdi axir shuni. Shuni katta qozonni bir chetidan muncha olsangiz, mana shuncha kuy bo'ladi. Kuylarimiz bo'lib turib, turk, iron, arab, Yevropa qo'shiqlariga taqlid qilishimiz kulgili emasmi? Biz san'atimiz bo'lmasak, mana afg'onlarni qarang, oddiy afg'on. Yarmi Pokistonga taqlid qiladi, Hindga taqlid qiladi, lekin shunda ham faxrlanadi san'atidan. Yoki boshqalar, bizni yo'nalishimiz, maqom, katta ashullar, o'zbek bastakorligi. Xo'p, estrada 60-yildan kirib kelganmiz estrada. Ha, o'sha estradani tiklaylar, lekin bilishadi Botir Zokirov, Muhabbat Jamayevaning qo'shiqlarini yo'nalishida bo'lsa to'ydan pul topish mumkin, ularga bunaqa chitta margaritalar bo'lsa pul topishadi. Yo'nalishmaydi. Shuning uchun endi bu gaplar ko'p, men hammasi. Lekin yana bitta shu gapga oxirida biz aytmoqchiman. Davlatimiz oldin unaqa edi, hozir unaqa edi degan gaplarga uncha qo'shilmayman. Hamma narsa davomli. O'sha 91-yillardan bo'lgan mustaqilligiga bir qarang. Hamma narsa kamtarlik, asta-sekin. Eski uyingizni ham sekin qurasiz-u.
chiroyli yashayapmiz. Hozir mana qarang, xonada o'tiribmiz. Bu xonaning go'zalligini qarang, bu restoranning zo'rligini qarang. Demoqchimanki, hamma narsa davomli. Kiyimlar o'zgardi, yurish-turishlar, sahnalar o'zgardi. Mana hozir bu prezidentimiz baribir shu sahna san'ati ichida o'sgani uchun, yaxshi san'atni yaxshi ko'rgani uchun san'atga har xil imkoniyatlar beryapti. Lekin shu mutasaddi rahbarlar shuni bo'lib-bo'lib har bittasini o'ziga yetkazishda to'g'ri yo'naltira bilib, o'sha komanda yaxshi ishlash kerak. Prezident bu narsani hammasini qat, mana oyliklarimiz oshdi, Yunus Rajabiy nomi degan. Qancha oylik bo'lsa sir bo'lmasa. Sir bo'lmasa. Yo, oshdi deyapsiz. 9,5 million. 9,5 million. 9,5. Demak, bu yashashingizga yetadi. Farog'on yashashingizga, xaladingizni to'ldirishingizga, muzlatkichingizga hamma narsa bor. O'zi uni oldin ham bo'lgan. Yo, yetadi. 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 Xudoga shukr, ortib ham qoladi dedi. Shogirdlar bor. Ustoz oylik kechuncha berib turimchi bir. Ro'yxat qilinadi. Qachon berasan, qaytarasan? Hozir shogirdlarimiz ham Xudoga shukr. Aha. Oylik olishgandan beri hali lotereya dedi, gap o'ynashyapti bir-biri bilan. $100 bir-biri bilan gap o'ynab. Bir-biriga nima demoqchimanki, bu pulda emas gap. Oyliklar oshi, san'atkorligi nima qilsam, ma'naviyat, madaniyat, tarbiya o'sadi deydi. Gulbahor opa, hozir mana telekanallar bachkinalashib ketdi. Bu haqida vazir o'ziga ham savol berdi madaniyat vaziriga. Mana shu kanallarda, xususiy bo'ladigan davlat kanallarida bir soatda masalan maqom dasturlar tashkil qilsa nima degan fikr bildirdingiz? Mana mana shunaqa dasturlar orqali yoshlarda o'zimizni milliy san'atga bo'lgan muhabbatni saqlab qolarmidik? Yo'lamaganlarni uyg'otamiz. Qarang, mana Turkiyaga ko'p borgansizlar, Turkiyani bilasizlar, Eronni bilasizlar, arab mamlakatlarini bilasizlar. Ana shu televizor ko'rish mumkin bo'lgan davlatlar, arablarni aytayapman-da, o'sha zamonaviy arablarni nimasi. Bir kanal bor. 24 soat bitirasan beraveradi. Tushundingizmi? Ha, biz ham davlatli kanal bir 15 ta bo'lsa, bu yerdanu sevimli bir narsa zo'r. Nima kanallar bor? Bittasini. Mayli, bir haftada 2 kun dam olsin, boshqa payt. 24 soat maqom. O'zbek bastakorligi. Sal dam olgandan keyin she'riyatdan keyin teatrlar bor-u, eski qadimgi teatrlarni bersa-da, mayli siz ko'rmaysiz, bular ko'rmasin. Bugun ko'rmaysiz, ertaga ko'rmaysiz. Ko'rasiz, biz qanaqa chiqqanmiz, bizni televizor o'chirib qo'ymaganmiz. Hali televizorga 10:09 da maqom chiqardi, 11 gacha konsert bo'lardi. Bir kun konsertga chiqmasak, radioga kelishardi muxlislar. Gulbahor opa kecha chiqmadingiz, voy, kecha bir joyga to'yga bordim, kela olmay qoldim. Qanaqa muxlislar bo'lgan, eshigini tegib kelib ko'rardi. A, maqom klassika degandan keyin shunaqa qilmasak biz bir nimaga erishmaymiz. Mana estrada ham yonimizda zo'r bo'lsin, lekin mana ovoz deyishyapti, yana bir nimalar artist deydi, bular endi hammasi san'atda bir yaxshi bo'lishi uchundir. Lekin yaxshi bo'lishi uchun fundament nima? Fundament shu milliy yo'nalish bo'lgandan keyin shuni rivojlantirmasangiz, har bir millat o'z rangida qolishi kerak. Qozon millati deyildi. To'g'ri, hozir uzrgana gapingizni bo'laman shu o'rinda. Gulbahor opa, ko'p san'atkorlar o'zini ijtimoiy tarmoqlardagi ortiqcha reklamalari bilan odamlarni bezittirib yubordi. Shunga qanday fikr bildirasiz? Men yaqinda do'stim bilan o'sha haqida gaplashib qoldim. Nimaga artistlarga qiziqish so'ndi? Chunki har kuni yegani, ichgani, o'tirgani, yurgani bo'ldi qilinglar. Oldin faqat gazeta-pazetalarda o'qishardi, televizorda ko'rishardi. Hurmatdan boshqacha edi. Hozir bir-birini talagan ham, internetda o'tirib bir-birini ko'zini o'yvoradigan ham, internetda o'tirib san'atkorlar o'zini obro'ini o'zi to'kiyapti. Nima degan fikr bor? Sizga savol berdim. Internetdan pul ishlasharkan deydi. Biz hali u darajaga bormagandirmiz. Shu telefonni tutsangiz ham bilmas ekanman, ko'rsatib turgan narsalarni so'radim. Men ko'proq Facebookni yaxshi ko'raman. Facebookda bir sal o'zini tushunganroq odamlar o'tiradi. Endi bugun shu yerga kelishdan oldim, nimani ko'rdim? Meksika haqida ko'rdim. Meksikada xalqdan o'zini anaqa qilish mumkin emas ekan. Qimmat mashina minishi mumkin emas ekan. Faqat chetdan kelgan turistlar qimmat mashinani minib prokatga minishi mumkin ekan. Agar siz xalqdan oshirib o'zingizni moddiy boyligingizni ko'rsatsangiz, sizga shunaqa shtraf solar ekanki, shunaqa boy bo'lsa ham yupungina yurar ekan. To'g'ri, Meksika deymiz, u deymiz. Endi men hamma emas u. Sanoqlik-ku. Men o'ylayman, bechoralik yoshligida yetolmagan orzularini ko'rsatishmikin? Nimaga kerak? Bir orqaga ham qara. Bir paytlar kirsak shu biror joyga hammamizda bo'lgandir endi, mayli. Unaqa desangiz, birovni gapirsangiz deydi.
mümkün bu gendirmen de yap. Proje kirsa pulimiz yetarmikin mi bularkin deb ovqatlanib o'tirgansam, shu qo'yningni olib qancha deb pulini bera olar ekanman deb yoki tilla olganda pul puli berarman degan kunlari esda turarmikin deyman. Bu hammasi nima? Kibr emasmi? Kibrli emasman. Men shunaqaman deb hammamiz gapira olamiz og'zimiz to'ldirib, lekin unaqa emas. Rostana milliy xonandalarni kimni ko'rdingiz o'zini reklama qilganini? Ko'rdingizmi? Ko'rmaysiz. Hamma o'sha show biznes degan vakil chiqadi. Yo, shu internet orqali o'zini hamma narsasi oshkora qilishi to'g'rimi? Lekin sirli bo'lgan yaxshi sanat. Sirli bo'lishi buni juda o'ta oshirib yuborishdi o'zlaridan xalqqa bunaqasini qaytarishdi. Bilasizmi? Kim bo'lsa ham ko'rsangiz, prosmotri ko'p bo'lish uchun deydi. Uyda hamma qilganini ham ko'rsatadi. O'zi-o'zi gulpadarka qilib eshikdan kirib, "Olyapsanmi?" deydi bir-birini. Yana bir narsa. Ben bir palancı kemi üler bir gektar havlu kata hangili yaptı, bittesi yazdı. Şunda kata havlu iken yer mi demen kemi cevap versiyiz bularken dedi. Ne mage kere? Ulanın uvalı var mı? Ben de yani bu, ma, bunda yok koral mıydı yani? Ben ince asırsız, yaşsızım. Ben şu tabi şuna onu baradım lübası bilerim. Ben hem manar sanık dağı çıkırı korgen ben. Normal ne öyle de uzken ben. Hiç kaçan bir oğa ne kadar bulmayacağım ben. Kemçiliğiyle bilen uzken ben siz yetişme uçiliği kays manada? Sabır bilen. Lekin Moshinalarim zo'rlarni 94-yil hech kim jip minmaganda minganmiz. Mercedeslar deydi. Gap undamiz. Men o'zim mashina minishga qiziqmayman. Mumkin qiziqqanda mana biror tuman Buvaydami? Buvayda tumanimi? Bir nima olgan bo'larmidim qarz-parz deb bo'lsa ham deyman-da. Mashinasigacha ko'rsatdi. Voy, menga mashina podarka qilishdi deydi. Ha, senga pulinga mashina podarka qilmay kimga podarka qiladi? Omadingni bersin. Kecha yurarding. 200 dollar gapga ham bera olmay. Siz ham xabaringiz bor. Bir gap o'ynaganmiz, esingizda Jasur. Esingizda bo'lsa. Demoqchiman, hammamiz shunaqa bo'ldik. Mayli, ulug'i Alloh beribdi. Zo'r bo'lsan. Kamtar bo'libcha o'zingni yerga urma, lekin internet chiqib sharmanda bo'ldik xullas. Internetda agar kirsangiz, YouTube'laga kirsangiz, anaqalari bor. Paragraf shkalalar. Eng o'zini yerga urganlardan tojik bilan biz qirg'iz ekanmiz, uchta. Eng yerga urib hamma tomonlama siyqasi chiqib ketgan o'lganlarni ham tinch qo'ymaydiganlar biz ekanmiz. Mana Rossiyani ko'ring. Siz o'ylaysiz Putinga yonsanmi? Qancha prezident bir umrda Yeltsinni birov yomonladi. Biz ham prezidentimiz tinch turibdi, bular o'lganlarni hamma yomonlaydi. Bo'ldi, ketdi, o'zini vazifasini qildi. Senga nimandir qoldirdi. Shunda qoshonlar hammasi qoldi. Tamom. Maqtama, eslama yomon ko'rsang, gapirma. Tinch qo'y, o'zingni bil. Shularni mashincha ishini qila olasanmi? Bir domlalarni paradi bo'ldi. Qarardim, chunki domlalarga qarshi chiqa olmaysiz, ular bilimli boshqa. Lekin bilimlilarini, ma'ruzalarini eshitsangiz, taniz yayri. Lekin hali pul uchun chiqqanlarni ko'rsangiz, asal. O'shaga ham qancha sharmanda bo'ldi. Ha, bu internet mana shunaqa deydi, sizni sharmanda qilib qo'yarkan deb. Shuning uchun internetdan ehtiyot bo'lish kerak. Shuning uchun men bugungi intervyuga ham rosa ehtiyot bo'lib keldim. Hali sizlar qaysi joylarni qo'yasizlar? Hali meni ham boshimda mana o'zjonlik ketyapti hammasi. Mig'avolar bor. Bu birinchi, ikkinchidan Gulbahor yaxshi odamlar ko'ryapti. Yomon gaplayapman. Hozircha bor, lekin. Gaplar va men qarg'ashyapsiz. Yo'q, qarg'ashyapman. Menda juda ham aqlli tafakkur bo'y insonlar tomoshabin. Bundan juda o'zim ham xursandman. Men ham xursand bo'laman. Ha, Gulbahor opa va finalga yaqinlashyapmiz. Finalga yaqinlashyapmiz. Demak, bugün juda ko'p bahs ketadi o'zbek shou biznesda. Qaysi erkak san'atkor jonlini qotiradi, yoradi, endi xalq tilida eng zo'ri degan fikr bor. Masalan, ko'p solishtirishadi shu Ozodbek Nazarbekov bilan Jahongir Otajonovni. Hozir o'ylamasdan javob bering. Qaysi biri siz uchun jonli ijroda zo'r? Gap shansda. Nimada? Shansda. Imkoniyatda. Imkoniyatda. Xo'sh. Bularni bir-biriga juda katta ovoz jihatdan ikki xil ovoz. Men o'ylayman, ana shu hozir o'zini jinnilikka solib bergan Jahongir bor. Men unga ko'p mana ko'rib turganmisiz. Ko'p tanqid qilaman, menga javob qaytaring. Sababi bor. Chunki uni paytlar san'ating yaxshi, sen yaxshi bolasan degan paytlarimda u yaxshi san'atkor ham tanolar. Men o'ylaymanki, mumkin nimadir bo'lgan, u bolaga shans berish mumkin bo'lgan paytlar bo'lgandir. Shu yo'lga kirib ketmasmidi, birorta bir tadbirchiga qo'shib, ovoz yo'qmasu, to'g'rimi o'sha paytda. Endi hozir uni ko'p qaytarib bo'lmaydi, ularni kiyimlari, choponlari, oyoq kiyimlari, voy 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 voy.
demoqchiman, lekin o'sha qiynalib jonli sahnaga chiqqanda bu ham o'zini saqlab qola olmadi. O'sha saqlab qolganda birorta bir tadbirlarga qo'shishganda jim bo'larmidi? Bilasizmi, hamma narsa omadsizlik emas. Sizga haligi tosh otilib urganda alam. Yig'lab alamdan shuni to'g'ri yo'lingizni topsangiz topdingiz. Lekin sizni alamingizdan foydalangan ilonlar ana kundalik yotadi. Ana shunga siz yem bo'lsangiz, siz yutqizdingiz. Jahongir yutqizib qo'ydi. Yutqizib qo'ydi. Shunda ham ana chiqqandan keyin u desiz, bu desiz birikta qo'shiqlar aytdi, xalq baribir uni tan oldi. Shuni tan olgan xalqni hurmat qilish kerakmi? Tan olgan hurmat qilish kerakmi? Ozodbek ham boshidan ko'p narsalar o'tgan. Hammasiga yuzaga chiqdi, o'zi biladi hammasini. Men u hech qachon bir anaqam bo'lmagan. Men 14 yoshidan u yigitni bilardim, o'sha muhrini qoyil qilmasdan. Hech qachon bo'lmagan. Endi u menga yomonam deya olmayman. Vazir, rahbar, hozir vazir bo'ldi. Qo'shiqchi bo'lgandan ham bilardim. O'sha o'zini ijodini bir olib chiqdi, Ozodbek bo'ldi, boshqa bo'ldi. Endi mukur rahbar bo'lganda hech qachon hamma-hammaga bir to'liq yoqa olmaydi ham. Bu ham qiyin. Lekin yonidagilar bo'lish kerak. Nobodo Ozodbekmi, falonchi bo'lmasa, kimdir qanot bo'lib Ozodbekka yoki falonchi pa shu ahmoq yo'ldan qaytarish uchun kelinibdi, bir yo'lga solib ko'ringlarchi deyish kerak. Hozir ham olamzada u odam bo'lmaydi. Odam bo'lmaydi, lekin ham vijdoni olsangiz, ichingizdan, organizmda hamma shu narsa bo'lmasa ham ikki qator nimanidir aytsa, taningiz yayraydigan paytlari bo'lganda, men achinaman o'sha bolaga. Ana shu ana kondalarga butun umr alamzada odamlarga yem bo'lganiga achinaman. Men ko'p unga aloqaga chiqdim o'sha paytlarda. Men bilan gaplashdim, gaplashmadi, lekin nimalarda ko'rsam, birov uni nomidan chiqadimi, tanqid qilaman, lekin menga yozmaydi. O'sha ozgina ustozdirdi, shuni hurmati bormi yo ortiq ekan bilan bo'lgan mehr-oqibatimizga nimamisi bormi? Rashk emas, hurmat qilishi bormi deyman, Ma'mina Jahongir chiqmaydi anaqaga. Haligi stichkaga bormaydi. Shunda. Shu, shuning uchun aytamanki, baribir Ortiq Otajonov rahmatli tanolarmidi jiyanini? Ortiq akamga aytardim, Ortiq akani endi oilaviy bilan san'atkor ukalari. Jahongir haqida nima deydi? Jahongir haqida bir so'raganda hazlashib qo'yardi, endi o'zi hamma qorindayapti, jillik-ku deydilar. Desam, uni talanti bor. Faqat o'ziga sig'maydi. Nimadir qilmoqchi bo'lganini o'ziga sig'maydi. Juda bir musiqalarni bir yaxshi tushunadigandirdilar. Lekin o'sha Jahongir mana shunaqa chiqib, salma bo'lganda ortiq ekan dilavoriga. Menga aytganlar. Men o'zimni og'alarimga o'zimni og'alarim kerak paytda bir qaysidir nimaga sola olmagan jiyanga nima deya olaman? Uni o'zini hayoti deganlar. Shuning uchun ortiq otajonovni ham mana endi o'g'illari bor, nevaralari, hammalari bir qo'shiq aytishadi. Hammalari shu dadalarini ruhini qaysidir darajada, shogirdlari ko'p, minglab shogirdi bor ortiq ekanmi? Shuna qilishadi. Men yana bir marta aytaman, shans bo'lish kerak har kimda. Qamalganlarga ham oxirgi so'z deydi-yu. Shunaqa bir imkoniyat berish kerak bo'lgan paytda o'tib ketib qolgan. Uni tarafidan bir yaxshi odam chiqmagan va bu tarafdan haligi o'rtaga oq bayroq ko'tarib chiqadiganlar qani deydi-ku. Har kim o'zini boshdan o'tganini bilib bo'lsin. Shans berilgan-ku. Unga ham shans berish kerak edi. Hozir nima qilish kerak deb o'ylaysiz? Mana jahon hozir endi kechroq bo'ldi. Qaynib qoldi, kiyinishi. Kechroq bo'ldi, Jasurjon, qarang. Kechroq bo'ldi. Masalan, mana shans berildi-ku, masalan, kimgadir, o'zlar bilishadi. Lekin buni hozir buni kirmoshligi solib qaytarsangiz ham o'ziga kelmaydi. Uni hali chiqib olib prezident bo'laman deganlari o'ta kulgili. Falonchini falon qilib yuboraman deganlari kulgili. Bu davlatni hozir boshqarish oddiy bitta oilada, mana bitta o'tirib hozir g'uju-g'uju bo'lib, mana shu o'tirib oltitamiz anaqaga kela olmadik. Kim zo'r, kim murosaga kela olmaydi. To'g'ri ma'nodagi murosaga. Bu davlatda nima bo'ladi? Islom Karim paytida qanaqa qiynalib, fundamentni qurib qani mana deganimizda hozir erkinlik berilgandan keyin erkinlikni ko'tara olmayapmiz. Erkinlikni biz shallaqlik deb o'ylayapmiz. Boqimandalik deb o'ylayapmiz. Shunaqa deb yozsangiz ham, bu o'zi yaxshi yashaydi, bizga gapiradi. Yo'q, men ham hamma narsaga mehnatim bilan erishganman. Hozirgacha shu mehnatim bilan. To'y bo'lsa bor, bo'lmasa ham shu oyligimiz yana biror joyga borsa bir tadbirlar bo'ladi. Xudoga shukr. Mana hali gapni maqolga qo'shilmayman. Avvaling xor bo'lsa ham, oxiringi avvaling xor emas. Avvaling qiyinroq bo'lgan bo'lsa ham, oxiring chiroyli bo'lsin degan gap
yaxshiroq. Hech qachon hech kim avvali xor bo'lmaydi. Agar avvali xor bo'lishga odam o'z sababchi bo'ladi. Men achinaman shunaqa anu yana tashlovchi bordi Turkiyada hozir. Nima edi oti? Bastakor edi-yu. Rustam Mahmudov. Yo, Rustam Mahmudov ketinch yuribdi, ana kundalarga bormadi. Anu qurbon bo'laman degan bo'ldi. Ha, u ham ahmoq bola. San'ati yaxshi edi, yaxshi bastakor edi. Shu sen chiqqandan keyin Dubayga boraman, restoranda ishlayman, bu yerda ishlayman. Men uni birinchi ko'rganim deb shu Dubaydan kelganda aytganman. Keyin Toshkentda ishlar yo'q. Ularga bitta joyni berish kerak, rahbar bo'lish kerak. Bastakor mana hozir qarang, aranjirovchilar qanaqa pul topadi. Demoqchimanki, shans berilganlari shansni epla olmadi, eplaganlari eplab ketdi, lekin Jahongir mavzusi kelganda har doim Ozodbek bilan solishtirishadi. Ozodbek qalbi boshqacha ishlaydi qo'shiqda. Tushuntira oldimmi? Mayin. O'zining ovoziga, lekin Sheral Jo'rayev qo'shiqlarini ham yoshligida juda boshqacha aytadi. Hozir boshqacha aytadi. Uni qalbi boshqa, his qilishi. Jahongirni ovozi haligi ur, ket, deb haligi jazavaga ko'p tushadi. Tushundingizmi? O'sha oq bulutlarni aytganda ham men yaxshi ko'rarman. Har doim tug'ilgan kunimda shuni aytadim, o'sha oq bulut uchun. O'zi biladi. Demoqchimanki, ular solishtirishi o'zi bo'libdi. Yulduz bilan Ozoda qaysi biri zo'r deydi? Qaysi biri zo'r bo'lishi mumkin? Ikkala u ham emas. Zo'r degan ma'noda u ma'noda emas. U boshqa qo'shiqchi, bu boshqa qo'shiqchi. Yo'nalish boshqa. Hozir endi bir xil bo'lib qolishyapti. Stil kelib qoldi. Oldin raqobat bo'lgan. O'sha mana internetda yo'q paytda chiroyli qo'shiqlarni u ham aytgan. Men Ozodan agar esida bo'lsa, o'ziga ham aytganman. Qizil Nexia'si bor edi, hali qo'shiqchi bo'lib chiqmagan paytda ko'rishib qoldik. Yunus Rajabiy ko'chasida yashardim paytda, Interpol oldida. Yuruvga kir desam kirmadi. 2 soat o'tirib, Qizil Nexia'sida o'tirib maslahat qilganmiz. Ozoda deganman. Bir Ehson degan klipmeker bor edi. Shu Ehsonga borgim, begim begim degan so'z bor. Shuni aytgin. Sen ovozing zo'r chiqasan, faqat shu millilikdan chiqmagin. Shu Muhriddin Xoliqov rahmatlining hovlisida Navro'z yozganmiz. Tishinimni oldirib kelgan payti Mo'luda Asalxo'jayev ham bordi. Rasi jinnilik qilib o'tirganimizda, "Matema Mo'luda" deganman. Lekin bitta qiz hozir chiqyapti. Lekin yomon sindiradi sanlanitsam. Hech kim Yulduz Osmonovani sindira olmaydi deganda, "Matema, yo'q, sindirishmas, lekin talanti zo'r, uni o'tiribdi" deganman. Tishi kasal ekan Ozoda o'shanda. Ana Azimulla Xonovlar ko'rsa, bu tarixda lekin Ozoda chiqdi o'sha yo'lga. Milliy yo'lda chiqdi. Hamma narsani taqdir uzoq kelar ekan. Nimadir bo'ldi, muhokama qilmaymiz. Bir berildi, o'sha ichki nimalari raqsga berildi. Mumkin tushunchasi shunaqa deb bir xil odam shu arabcha raqs tushish yaxshi ko'radi. Bir odam tanavar yaxshi ko'radi. Shunga o'xshab uni raqslari bir odamga bir bachkanadek ko'rindimi, boshqa bo'ldimi, nimadir bo'ldi, aylanib boshiga shuncha ishlar tushdi. Shuncha ishlar tushgandan keyin ham endi mana hozir chiqdi, xudoga shukr. Ha. Shu yo'lni biz shu ikkita shu faqat to'yni egallagan 3 ta ashulachining o'rtasida aylanaveramiz. Munisa, Yulduz, Ozoda. Bechoralar oshda xizmat qiladigan milliy xonandalar bir ko'p gapiraman shu gapni. Qoshtirosa maqomlarni aytsa, emas maqomni aytishmayapti. Endi baribir o'zbekcha shular aytsali to'yningizga to'yana tushgan bo'ladi-yu. Chumutagini olib. Rosa to'yana tushgan shu qadiradi bir eskiro dollar bormikan? Bir eskiro so'm bo'lsa bir 200-300 ga oshga boradi bechora, beradi. Lekin kechqurunga kelganligi prodyuser turadi. Palonchi. Nima oti? Hasan. Yana bittasi kim? Sanjar. Turishadi. Konvertga sharaq-sharaq sanab berishadi. O bechora ertalab oshga kelgan 300ni olguncha to'yni egasiga mash qulluq qilib mash ko'zi jo'dirab turadi. Nima deysiz? Shuda endi hayot hozir shunaqa bo'lib qoldi. Endi baribir ham to'qlikka shifoqlik qilmaslik uchun hamma narsamiz yaxshi deb. Shunaqa rahmat va final savolga yaqinlashyapmiz. Tatyana Karimova bilan munosabatlaringiz yaxshi. Uni ham suratlar orqali bilamiz. Nima maslahatlar olib turgansiz Tatyana Karimovadan? Azizlar, eslatib o'taman, Tatyana Karimova endi bildinglar, bilmaganlar uchun bu rahmatli Islom Karimovning bevalari, rafiqalari. Endi birinchi prezidentimiz joylari jannatda. Menga aytishadi, ko'p maqtaysan, senga o'sha paytda sen
ya mahdiysan senga narodni yo'q narodni uchun yaxshi ko'rmaysiz. Shu narodni bermoqchi bo'lganda kimlardir to'sqinlik qilgan. Men hech nimadan men roziman. Men o'sha paytda mustaqillikning eng go'zal qo'shuvlarini aytdim. Bibi xonim aytdim. Xalqimga xizmat qilib yuraman. Maqomlarimni yaxshi ko'raman. Endi bu oilaga kelsak, bu oila o'sha men agar xonadoniga o'sha men qo'shiqlarim o'sha oldindan chaqirishgan bo'lsa reklama qilmaganman hech qachon. Men kamchiliklarimni aytishim mumkin edi. Ayrim odamlar o'sha Gunnar Islomdan qanday tanigan bo'lsa, ki 100% bo'lmasa ham 70% tanir. Aytishim mumkin edi. Lekin men borib assalomu alaykum bo'ldi. Ketib hech qachon kamchiligim. Tatyana Akbarovnani ham hurmat qilaman. Mana shu Islom Karim fondini har yili xotira, tug'ilgan kun yoki kitob taqdimotlari bo'ladi. O'zbekistonga bir juda ko'p foydasi tegayotgan, ishlar qilingan joylari bor. Shu kitob taqdimotlari bo'ladi. Mana o'tgan kunlar bo'ldi, yana hali jadidlar haqida filmlar olishdi. Shuni chaqirishadi. Hech ham yo'qdi men boraman. Mumkin o'sha xizmat qila olmaganlarimmi? Nima hech qachon ularni bir muhokama qilib yoki ularga yaqin borib ulardan hech qachon bir narsa so'ramaganman. Qanaqadir ularni ko'zimni nimasidir yoqadi. Shu o'zim o'ylardim, nimaga mehrim baland bo'lgan ekan-da, bir kun endi shuni bir aytgim keldi. Agar bir minut vaqtingiz olaman. Meni otam rahmatli 26 yanvarda tug'ilganlarda, Islom Karim 30 yanvarda tug'ilgan. Onam rahmatli 28 avgustda tug'ilganlar, Tatyana Akbarovna 26-da. Qanaqadir hech qanaqa ular bilan yaqin bo'lganimda menga tog'ni talqon qilib bermaydi, degan oddiy hurmat. Bayramlarda tabriklayman. Sog' bo'lsinlar. Albatta shuncha birinchi prezidentimiz rafiqalari. Nimaki bo'lsa uni biz muhokama qila olmaymiz. Bir inson sifatida tabriklayman. Ular menga salom yo'llaydilar. Xizmatlari bo'lsa agar meni o'shga lozim topsalar boraman. Hech qachon ulardan maslahat. Shu borganimizda bir rasmga o'zlar chaqirdi. Keling, nimaga o'ta turasiz deylar. Mana borib ham rasmga bunday tiqilmayman, o'zlar chaqirib oladilar. Shuning uchun men shunisiga ham shukr qilaman. Ko'proq qizim tanirdingiz, Lola Karimovani, Gulnora Karimovani. Ikkalalarini. Ikkalasi bilan salom alik degansiz. Albatta. Qaysi birini ko'proq yaxshi ko'rgansiz? To'g'risini ayting. Ikkala u ikki xil. Lekin ana shu qizlar. Nazirlar Jo'rayev degan savetnik borlar. Hozir olim, akademik. Bitta shu gap kelib qoldi-da, aytib ketay. Shu paytda davlat maslahatchisi bo'lganlar 98-yil. Aytib berdilar bu kitoblarda ham yozilgan. Turarkanlar Islom akaning oldilariga kirib unvonlar masalasiga kirsalar. Nazirlarjon, endi shu bir kimlar qani ro'yxatda falonchi. Masalan, hech o'sha falonchini familiyasi bo'lmas ekan-da, kirmas ekan. Endi nazirlargacha bir tarbiyali boshqacha, men shunaqa o'zini endi maslahat sifatida o'zini fikr bo'lgan. Ana dokumentim motgami, uni kuni bilmaymiz. Kim nimaga loyiq, uni Alloh biladi. Shunda qarang, shunda bir prezident bo'lib turib, shunaqa sodda bo'lish mumkin bo'lgandi. Mayli ularni ayblari bordir, boshqadir. Lekin shu masala bo'yicha aytgim keldi. Kirarkanlarda, nazirlarjon, farzandlaringiz boradir kanlar. Ha? Islomga ketsalar. Mani ham farzandlarim bordi. Desa o'ylanib endi shular shunaqa ekanda yaxshi ko'rar ekanda shu xonadonlarni shularsiz. Otasiga ham o'zlari aytolmay chiriz orqadan haligi orden deymizmi, narodniy deymizmi, sizlar Yulduz Usmonovaga nisbatan aytolmadi. Shu qizlar san'atiga mehr qo'yib otasini nima qilishgan? Rahmatli birinchi prezidentimizga shu mehr qo'yishganini bering shunga degan. Shu. Shuning uchun tug'ilgan kunlariga bir yil qadimda o'sha nimada bo'lganda kelib tabriklashganlarni ko'rganmiz. Men demoqchimanki, u uchun qulluq qilishmas. Ana shu bordi shunaqa gaplar. Shulardan hech ham kechib ketib bo'lmaydi. Hech ham. O'sha unvonlar otasi aytga qiz aytgan uchun berganmas. Shu baribir uyga kelib otasi bir joyda ishlab so'raydi. Ada shunga yordam beringlar. Ada yordam beringlar. Ada yordam beringlar. Shu unvonlar mayli unga yarasha san'ati ham bo'lgan o'sha paytda mehnat qilganu shu yerda qolib ketmasin degan ma'noda shu nazirlarga shuni ko'p eslaydilar. Shu ma'noda shunaqa narsalar bo'lgan ekan. Unvonlarni
nolarni vaqtliroq berishlar dedi-ku. Yana Sheraj Jo'ramonovga qaytam, Sheraj Jo'ramonov birga Samarqandga borgansiz, Islom Karimov qabrini ziyorat qilgan. Birinchi hayolingizdan yarq etgan narsa nima bo'ldi? Masalan, kimdir eh shunday odam ketdi deyish mumkin. Kimdir dushmanlari uchun yaxshi bo'ldi degan fikrdagi ayrim odamlar bo'lishi mumkin. Yaxshi insonlar uchun nima deydi, shu odam faqat nigohi ko'z oldida gavdalanishi mumkin. Sizda yarq etgan narsa nima bo'ldi? Mana qabrga bordingiz. Hecham Sherali Keshotga kelibdilar. Kechirim so'ragan yoki tavba qildi degan gap bo'lmagan. Bir ko'zimni oldiga bir vijdonli, iymonli shunaqa bo'lish kerak bo'l degan fikr kelgan. Toza fikr kelgan. Chunki o'lim haqqi. Ana shu odam yotgan joylarini o'zi bir aziz joyligini hammamiz bilamiz. O'sha Xo'jayev Xizr deymiz boshqa. Sheral Jo'rayev ham boradigan joy, hammamiz boradigan joylarni o'sha qiyin Sheral Jo'rayev zinalardan ko'tarilib o'tganda his qilgan. Men ko'zim bilan ko'rganman. His qilgan. Va uni kirganda qabr tepasida turib, unga alamzadali gapmas. Shunday o'tirib uni qilgan duolarini qabul qilishi o'zi bir boshqacha. O'sha yerda o'tirib ham yurtim tinch bo'lsin, men hammasiga roziman. Allohim shuncha bergan taqdiringa degan narsani vijdonli, shunaqa iymonli, e'tiqodli odam ayta oladi. Aslida hamma aytadiki, bir xil tushunib tushunmay, ha palonchi uni ezgan-ku deydi. Yo, endi uni tepasida kim turganini o'zlar bilishadi. Lekin qanchalar yaqin bo'lishganini ham biz ko'rganmiz. Sheral Jo'rayevsiz hech nima o'tmas edi. Islom Qanj Karimov Hindiston bor, mana Makkalarga olib borganlar o'zlari bilan, o'sha qabristonda ham mana shayximiz bilan bir joyda shu bekorga emasdi, o'zi tanlagan nimalar. Demoqchimanki, biz endi uniga chuqurlashmoq qilamiz, juda ko'p shunaqa bir voqealarni nimasi bo'lganman, nima deydi, guvoh bo'lganim uchun ko'p narsani bilaman deb. Bilganim o'zimni bir paytda qiynaydi. Oddiy bo'lgim keladi. Oddiy bo'lgim keladi. O'sha xullar bilan gaplarsam, o'sha sovet kinolarini eslasam, men bilan o'sha bir bo'laklarni eslasam, hech gaplashadigan odam emas. Aylan-aylan ukamga telefon qilaman. Ana Gagraga shart shaxsan yakin taqildon tashlab meni olib ketyapti, desam u replika tashiydi. Shunaqa o'zimni biladigan odamlarim bor, shuna gaplashaman. Dunyoyimcha boshqachada, masalan, o'sha Rossiyada yaqinda o'sha Aleksandr Shervin o'ldi-da, menga yomon ta'sir qildi. Men uni juda yaxshi ko'rardim. O'ta kuchli, o'ta ziyoli, o'ta bo'ladi-yu. Shu endi demoqchimanki, endi u gaplar ko'pdi. O'ta aqlli bo'lishdan qo'rqaman. Sizda videolarda, kliplarda ko'rganlar juda bag'ri toshgan yo'l deb o'ylaydi. Ko'zingizdagi yoshlarni ko'rib, kulsiz bahosiz. Va bugun juda go'zal intervyu bo'ldi, rahmat. Azarsiz yerchaning qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar, biz bir nuqtada uchrashamiz bu kamillaning sizlar bilan. Uchrashdik sizlar uchun. Mana shunday eksklyuziv intervyu bo'ldi. Bugun gul keldi, bahor keldi, gul bahor keldi. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Hammalar Navro'z bayrami bilan tabrik. Yurtimiz tinch bo'lsin. Hali oho, qancha muammolar boshimizda bor. Eng kerakligi tinchlik bo'lsin. Hamma narsa joyida bo'lsin. Qo'shiq ham o'tadi, hamma narsa o'tadi, lekin ana shu qo'pol qilib aytganda o'sha davlat rahbarini o'sha buyurganimiz shu qanot bo'lib to'g'ri hammamiz o'z kasbimiz bilan shu yurtimizga foydamiz tegib yurishlik nasib qilsin hammamizga. Manlikdan uzoqlashib birlashishga harakat qilaylik. Rahmat. Biz yana uchrashamiz. Albatta.